Оптом narxlarda рейка xarid qilmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun bugun mana shu рейка miz обзор ini ko'ramiz. Narxi, sifati, размер lari bilan полностью tanishtiraman. Nima uchun рейка ni orqa tomonida обзор ni boshladim? Agar рейка ni orqa tomoni shunaqangi to'rqirroq bo'ladigan bo'lsa, рейка ni ichi ham garantiyali рейка bo'ladi. Рейка ni orqa tomoni рейка haqida ma'lumotni o'zi сразу beradi. Hurmatli akalar, рейка larimiz to'rqirra, 100% sosna yog'och bo'ladi. Рейка miz haqida ma'lumot berishni boshlaymiz. Рейка larimizni taxtalarini Rossiyani Tomsk shahridan olib keltirganmiz. Taxtalarimiz 100% sosna, ya'ni qarag'ay yog'och, hammasi mana shunaqangi mayda ko'z. Рейка miz nam holatda, hurmatli akalar. Bu рейка mizni размер lariga keladigan bo'lsa, размер lari eniga 3,6 santimetr, qalinligi 2 santimetr, uzunligi 4 metr 3 santimetr, hurmatli akalar. Качество si juda ham chiroyli bo'lgan bu рейка mizni 1 metrini narxi 2900 so'm, hurmatli akalar. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga yoki asl taxtaga murojaat qilaverasizlar. Bu рейка mizni ham, hurmatli akalar, doimiy mijozimizga, savdogar akamizga qilib berganmiz. Заказ qilmoqchi bo'lsani, nomerlarimiz ekranlaringizda turibdi. Skladlarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, o'zinglarni ehtiyot qilinglar.